Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Barchalarni 2026 yil bilan tabriklayman. Xo'p, do'stlar, Xudo xohlasa, 2026ga yana ham go'zal holatda aksiyalarni e'lon qilardik. Xudo xohlasa, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, do'stlar, bularimiz razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 4 metr, balandligi 2,60 joyga tushadigan ishimiz. Ha, yaxshi gaz вытяжка si bor. Shishali, sinmaydi, gaz kontroli bor. Sensorli ziflerlari bilan birga komplekt, hamma yo'q ichida, masalan. Мойка grant сушилка lari bilan birga. Мойка lari ham qimmat мойка dan qo'yilgan, shumkalarida ichkarida полка lari ham chuqur holatda, резиновый plastmassa bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, taglarida ham полка bor. Hop, bu yog'iga esa gaz ballon ishlaydigan, menga gaz ballon qo'ymayman men. Полка qilib bering desa, полка ham qo'yib berila oladi. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, do'stlar, bularimizni 26ga aksiya qildik, Xudo xohlasa. Mana shu komplekt hamma yo'g'i bilan birga gaz, вытяжка, мойка, сушилка shunday olib borib o'rnatamiz. Gaz suvini ulaysiz, ishlataverasiz bir kunda. 15 million so'mga vodiyni ichiga доставка qilib beriladi. Bu bir bittasi. Xo'p, ikkinchisi, oldin 5 million so'mni faqat shahar ichiga доставка установка si bilan deb aytgan ishlarimiz 275, doimgidek, har doimgidek shu столешница lari qalin, ichida сушилка, смеситель, мойка lariga qilib beriladi inshaalloh. Ko'rishinglar mumkin, vakuum eshik bo'ladi, faqat g'aladon vakuum bo'lmaydi xolos, do'stlar, lekin g'aladonlar ham apparatda bosilgan bo'ladi. Eng zo'r tarafi, столешница lari qalinligi 4 santimetr, 3,8 bo'ladi. 4 santimetr demaylik, negativlashi 2 milliga ham gapirishadi. Xo'p, do'stlar, bularimizni mana shu komplekti bilan birga vodiyni ichiga 5 million so'mdan qilib beradigan bo'ldik, do'stlar. Доставка si mutlaq бесплатный. Shunday olib borib uyingizga qo'yib beramiz. Santexnik shunday gazingizni, мойка ngizni ulab olsa bo'ldi, do'stlar. Bu yerda расцветка assortimentlari mavjud, ko'rishinglar mumkin. Молочный, коричневый, серый, oqqa серый, har xil расцветка lar bor. Telegramdan yozsanglar, yana razmerlari, ranglarini tashlab berilaveradi, do'stlar. Ko'rishinglar mumkin. Доставка, установка vodiyni ichiga бесплатный bo'lib ketdi 2026 yilga. Xudo xohlasa, xizmat qiladigan narsalari. Doskasini usti российский. Ahli etadigan ustalarga bemalol ko'rsatib, tekshirib turib olina oladi ishlarni, behijolat narsa. Agar mana shu doskasini usti, uka, tashkil ekan deydigan odamlarga mana shu ish bekarga bo'ladi, Xudo xohlasa. Labiz labiz 275 razmeri точный, balandligi 225 bo'ladi. 3,40 joyingizga холодильник ingiz bilan birga bemalol tushadi. Ko'rishinglar mumkin. Bunimizni esa doimgidek Anderson varianti. Xudo xohlasa, ichlari juda chuqur holatda bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz, Xudo xohlasa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Vodiybo'yicha доставка, установка si бесплатный, Xudo xohlasa.